Aytavering. Eshakni bolasi ho'tik bo'ladi, sapoyda otasi etik bo'ladi. Mastini sherigi kalish bo'ladi, bir marta ko'rishgan tanish bo'ladi. Novvosni kattasi buqa bo'ladi, qizlarni badani yuqa bo'ladi, ya'ni nozik bo'ladi. Ekinni kaliri ola bo'ladi, abayni singlisi xola bo'ladi. Kal odamni sochi bo'lmaydi, armiyadan qochib bo'lmaydi. Ko'lmasuvda ichi bo'lmaydi, u yog'ini aytib bo'lmaydi. Quruq hovuzni suvi bo'lmaydi, kelgan mehmonni quvib bo'lmaydi. Yigit qarib chol bo'ladi, molxonada mol bo'ladi. Xo'rozni xotini tovuq bo'ladi, qish kelsa hamma yoq sovuq bo'ladi. Spirtga suv qo'shsang arraq bo'ladi, ba'zi bir qizlar bor shalaq bo'ladi. Uylarda o'rtasi eshik bo'ladi, choynadi jumlaga teshik bo'ladi. Otlarda taqasi bo'ladi, ko'ynakda yoqasi bo'ladi. Shopirlarda taloni bo'ladi, mashinani baloni bo'ladi. G'o'za o'sib paxta bo'ladi, terak o'sib taxta bo'ladi. Uylarda o'rtasi eshik bo'ladi, choynadi jumlaga teshik bo'ladi. Yig'idan bu ko'zlar nam bo'ladi. E jinnini bir minut kam bo'ladigan. Voy, bitta telefondan foydalanib qo'ysinmi? Bo'ldi. Yana tugamadi. Mana bugun to'y ekan, bratishkam champani. Xotin qilib olyapti kujronlik lampani. Galstukni baylabdi zakonni qilib bo'yinga, ichmasak ham sop keldik yarimtani qo'yinga. Uladingmi tuzukroq to'kka totgan simingni, yuraverasan to'ydan so'ng ushatmasdan dumingni. Senga mazza uylaring katta asfalt bo'yida, nima hunar ko'rsatding o'tkir bo'yda to'yida. Tobing qalay aytovur qo'g'rilgan baliqqa, yoz kelganda cho'milmay yotib olasan ariqqa. Kelyapti turib ko'rdim sinfdoshim Ahramni. To'ylaringga aytdingmi? Ona pakana Bahramni. Yana bitta. Yana bitta. Malla sochli Ahroljonni mana bugun to'ylari, yillar o'tib o'sib qopti kuyov bola bo'ylari. Kujronni go'zal qizi kelin bo'ldi do'stimga. Do'stim uni o'rab qo'ygan sovqotganda postingga. Necha-necha janon qizlar yugurganda ortingdan, Kujrondan uylanyapsan qocholmasdan taqdirdan. Deydilarki yugurgan emas, buyurganda oladi, ortkinangdan yugurganlar zor-zor yig'lab qoladi. Mana endi uylanyapsan, ehtiyot bo'l o'zingga. Kelinchakni xafa qilsang qo'lin tiqar ko'zingga. Kelin bola sal shaddatroq doim kulib turadi. G'iring piring qilsang agar uyga qamab uradi. Bu so'zlarim bari hazil, olmagin sen ko'nglingga. Nechta bo'ydoq qoldi do'stim uylanmagan o'rningga. Gap yo'q. Yana desalar yana bitta. Bitta bo'lsa jup bo'ladi. To'rtinchisi. Ha, bitta. Hammasi o'zimniki, Tilag'ida. yodlamayman. Yana bitta, yana qozonni qopqog'i, o'zi qopqog'ini bo'lmaydi Aytib ayting. bolasini aytib berdimmi o'sha boshida? Ha, bo'pti. Yana bittasi sho'xida aytib bering. Yangisi yo'q aytgani. Endi ruxsat aytgani. Ha, bo'ldi. Degan videolarni jo'natishingiz mumkin. Keyingi videolarimda yaxshi video jo'natsangiz, o'sha shu Uz Fan kanaliga qo'yaman. Keyin obuna bo'lishni unutmang. Mana shunday qilib turib, mana shuni ikkita narsani bosib qo'yasiz, bo'ldi. Keyin bosqichma-bosqich video qo'yib boraman, ko'rib boraverasiz.